Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli o'qituvchilar. Navbatdagi 22-chi video darsimiz boshlaymiz. 22-chi video darsimizning mavzusi sonlarni yaxlitlash absolyut va nisbiy xatolik haqida bo'ladi. Demak, yaxlitlashga to'xtalamiz. Agar necha xonagacha yaxlitlash haqida gap boradi? Birlar xonasigacha yaxlitlash kerak. Demak, birliklar xonasi birgacha yaxlitlashimiz kerak. Agar yaxlitlash o'ng tomondan boshlaymiz, virgul bu tomondan. Agar kasr son bo'ladigan bo'lsa, butun son bo'ladigan bo'lsa, demak, birlar xonasidan boshlaymiz. Agar yaxlitlanadigan son 5 va undan katta bo'ladigan bo'lsa, oldingizga bitta qo'shilib tushib qoladi, 0 ga aylanadi. Agar 5 dan kichik son bo'ladigan bo'lsa, o'zi shundoq tushib qoladi yoki 0 ga aylanadi. Demak, birlar xonasigacha bo'lsa, shu yergacha yaxlitlaymiz. Operatsiya shu yerga kelganda to'xtaydi. 3 tushib qoladi. Chunki u 5 dan kichkina. 9 1 o'tkizib tushib qoladi. Demak, 2 ga teng bo'ladi yaxlitlasak. 9 1 o'tkizadi. 21 bo'ladi. 1 2 ga o'tkiz olmaydi, tushib qoladi. 2 oldiniga o'tkiz olmasdan tushib qoladi. Natija 18 o'ziga teng bo'ladi. Mana 8 gacha yaxlitladik. Endi mana bu yerda 8 gacha yaxlitdimiz. Demak, 7 o'tkizib yuboradi, 9 bo'ladi, 1 o'tkizadi. 9 1 o'tkizsa 10 bo'ladi. 10 1 o'tkizsa bu ham 9 bo'ladi. Demak, necha bo'lishidan qat'iy nazar oldingiga 1 o'tkizadi. Virguldan keyingi sonlar tushib qolganligi uchun virgulni ham yozmadik. Mana ikkinchida ham shunaqa bo'ldi. Endi 4-chi misolda 1 o'tkizadi, 5 bo'ladi. Bu 1 o'tkizadi, 2 bo'ladi. 2 oldinga o'tkiza olmasdan tushib qoladi, natija 2 bo'ladi. Bu 1 o'tkizadi, 7 bo'ladi. Bu 1 o'tkizadi, 6 bo'ladi. Bu 1 o'tkizadi, 5 bo'ladi. 5 oldinga o'tkizib yuboradi. Natija 4 bo'ladi. 10 lar xonasigacha, demak, mana bu 2 gacha yaxlitlaymiz. 1 tushib qoladi, 3 ham tushib qoladi. Faqat butun qismida 0 yoziladi. Kasr qismidagi 0 yozilmaydi, demak, natija 20 ga teng bo'ladi. Bu 1 tushib qoladi, o'rnida 0 yoziladi. 9 demak, 10 lar xonasigacha bo'lgan uchun shu yerda to'xtaymiz. 389 dan keyin bitta 0 qo'ysak 3890 bo'ladi. Demak, bu oldinga o'tkizadi. 2 bo'ladi, 2 tushib qoladi. Virgul ham tushib qoladi. 9 oldinga o'tkizsa 1 ni 20. Demak, yana bir marta aytaman, butun qismida tushib qoladigan son bo'lsa, o'rnida 0 qo'yadi. Kasr qismida 0 yozilmaydi. 4-chi misolda, demak, oldinga 1 o'tkizadi, 9 bo'ladi. 9 1 o'tkizadi, 2 bo'ladi. 2 oldinga o'tkiza olmaydi. 200 o'tkizadi, 6 9 bo'ladi, bu 4 bo'ladi, tushib qoladi, 1 ham tushib qoladi, virgul ham tushib qoladi, 6 oldinga o'tkizadi. 13860 1 o'tkizadi, o'rnida 0 qoladi. Demak, natija 13860. Mana shu yergacha yaxlitdimiz. U oldinga o'tkizish bo'lmaydi, shu yerda operatsiya tugaydi. Mavzumizning ikkinchi qismiga o'tamiz. Bizga 3 burchak berilgan bo'lsa, uni tajriba yordamida transporter bilan taxminan burchaklarni o'lchadik. O'lchaganimizda bir 61 gradus, birisi 47 gradus, uchinchisi 75 gradus bo'lsin. Demak, 3 burchakni burchaklarini qo'shib ko'ramiz. Qo'ysak 183 gradus bo'ladi. Demak, biz albatta transporterda chizganimizda, belgilaganimizda, transporterda o'lchaganimizda xatolikka yo'l qo'ydik. Aslida biz uni geometriya qismida isbotlaganmiz. Uch burchak ichki burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng ekanligini, lekin natijamiz bizda o'lchash ishini olib borganimizda 183 gradusga teng bo'ldi. Endi bu yerda, demak, xatolikni topamiz. Xatolikni topish uchun takribiy va aniq qiymatlar ayirmasini modulini topamiz. Modul jihatdan. Demak, aniq qiymat 180 ga teng, takribiy qiymat 183 ga teng. Demak, bu yerda 183 gradusdan 180 gradusni olsak ham bo'ladi. Yoki
180 gradustan 183 gradus olsak ham bo'ladi. Natija demek 3 gradus keting. Mana shu 3 gradus demek takribiy qiymat va aniq qiymat ayirmasining moduli absolyut xatolik deyiladi. Absolyut xatolik qanchalik kichkina bo'lsa, natija shuncha aniq bo'ladi. Bu endi amaliy masalalar juda ko'p qo'llaniladi. Ayniqsa fizikada foydali ish koeffitsiyentida juda ahamiyati katta. Absolyut xatolikning. Endi nisbiy xatolik nima? Nisbiy xatolik deganda biz demak absolyut xatolikni takribiy qiymatga bo'lib uni prosentlarda hisoblasak, bu bizda nisbiy xatolik bo'ladi. Demak, absolyut xatolikni takribiy qiymatga bo'lamiz va u demak bo'limani bajaradigan bo'lsak, taxminan quyidagi natijani qayd ettik va hokazo bo'ladi. Endi bu prosentda ifodalanadi. Prosentda demak bunu endi keling 10'dan 1'ler xorasigacha yaxlitlab ko'raylik. Demek bu oldingi 300 olmasdan tushib qoladi, bu 300 tushib qoladi, to'g'ri bo'ladi, bu 300 olmasdan tushib qoladi va 1.16. Demek bu yerda biz 1.16% xatolikka yo'l qo'yganmiz. Bu xatolik nisbiy xatolik deb yuritiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.